choose an area of development you are most interested in learning. follow the step-by-step step step tutorial to gain a basic understanding of building a simple application. complete your learning by watching the video series and following the recommended beginner guides. Uh, hindlar tutorillarini ko'rganmisizlar har qalay ularni yaxshi o'qidim man ingliz tilini kuchaytiryapmiz shunga bir boshqacha boshladim demak bo'lmasam xudo xohlasa visal studioga kirib biz bugun bir c sshardavigal studioda bitta programma yaratib ko'ramiz yangi ilova proyekt yaratib ko'ramiz loyiha o'sha loyihani keyin qurib loyiha bilan tanishtiraman loyiha fayllari bilan demak visual studioda ochamiz qani visual studio buni tushirib qo'yamiz pastga mana visual studio ochildida demak chap tarafda o'tirgan uh, narsalar oxirgi yaratilgan templatelar uzr oxirgi yaratilgan loyihalarimiz bizi bilasizlar o'tgan safar gapirdim demak ikki xil holatda proyekt yaratishimiz mumkin ekan birinchi holatda create a new project qilib yangi loyiha yaratamiz va yoki continuous continue without code deb turib kodsiz davom etish işte bosib turib knopkasini uh, visual studioda ochib chap tarafda fiyl menyusida uh, new projectni tanlab shu yerdan ochsak bo'ladi shu orqali ketsak va bu yerda men u bilan bormayman a new project degan knopkani o'zini bosib qutulaman bunaqa nimada uh, muammoda demak uh, undan keyingi chiqqan pagemiz uh, window oynamiz demak chap tarafida recent project templates ya'ni har xil loyiha template shablonlari bor har xil loyihani shablonlari bor va bu yerda oxirgi uh, foydalanilgan loyiha shablonlari turadi loyiha shablonlari degani masalan har xil loyiha yaratish mumkin veb loyiha yaratish mumkin ya'ni uh, front end loyiha masalan vebniki to'g'rimi yoki okay, back backendga bitta loyiha qilishimiz mumkin yoki okay, desktop bitta loyihasi bo'lishi mumkin desktop aytaylik uh, uh, desktop loyihasini yaratishimiz uchun desktop loyiha yaratishimiz uchun bizda tayyor bitta de desktop template borda o'sha shablon şey bor o'sha shablon şey asosida yasaymizda mana bitta masalan wpf application degan template turibdi tayyor endi bu spiskada bor bu yerda pastda oxirgi foydalanganlarni chiqib turibdi wpf application bilan ketadigan bo'lsam bitta de desktop bitta de menga shablon beradi o'sha shablon şey bo'yicha yasab davom ettirib ketaman tushundinglarmi masalan bu vebniki bu kutubxonaniki bu konsulniki mana biz mana shu asosan xudo xohlasa bir o'ttizta dars o'ttizta dars konsol application bo'yicha ketamiz o'ttiz qirqta dars console application degan templayt shablon bo'yicha ketamiz o'sha shablon orqali ilova yaratamiz birinchi bu yerdan foydalanib и undan keyin sekin o'tamiz qolganlariga o'yn tarafi o'yn tarafda nima bu o'sha polniy shablonlar spiskasi hammasi emas bu yerda bu yerda tanlab qolganligi uchun hammasi emas qaranglar saytdan yuklayotganimizda visal studioda nima uchun ishlatasan visual studio degan joyida yani, uchta drop down bor edi o'sha drop downlar mana bu yerda ham turibdi ko'rdinglarmi o'shanga qarab tanlab olsak bo'ladi bu yerda templayte nomini qidirsak bo'lar ekan nomiga qarab templayt shablonni qidirsak bo'lar ekan demak drop downlarga keladigan bo'lsak yoki boshqacha qilib kombo box deb qo'yishadi u narsani ssharp hmm, mana bu bir yerda birinchi ustunida dasturlash tili qaysi dasturlash tilida o'sha şey kod yozasan demoqchi biz c sharp tanlaymiz si sharp dasturlash tilida ish qilaman men deysiz mana sshar dasturlash tiliga tegishli templatelar birinchi ajratdi pastiga qaysi operatsion tizimga yozasan qaysi operatsion tizimga yozasan ya'ni seni dasturing qaysi operatsion tizimda ishlashi kerak linuxdami yoki oh, okay, uh, macos yoki oh, okay, boshqasida windowsda ho'p keyin qanaqa ilova yaratasan qaysi turdagi ilova yaratasan cloudmi uh, doe microsoft nuta comda ko'rgadik destopmi extension yozasanmi o'yinmi iotmi mashin learning mobile va hokazo desktop xullas shunaqa nima yozasan degan joyda biz qaysini tanlaymiz hozircha biz konsol ishlatamiz va mana konsol turibdi ko'rdinglarmi konsol yozamiz shunchaki konsolni bosadigan bo'lsak ikki xil konsol chiqdi ikki xil ikki xildagi ikki turdagi konsol shabloni chiqdi konsol application shabloni chiqdi bu ikkalasi ham uh, o'sha konsol application yaratish uchun shablonlar va bularni farqi shundaki Uh, birinchisini ko'rgan bo'lsangiz console application deganda a project for creating a command line application that can run on on net core on windows linux and macos deyapti bu o'sha net uh, platformasini o'sha zamonaviy implementatsiyasi ya'ni dotnet framworkdan keyin chiqqan dotnet frameworkning yangi versiyasi net core orqali qurilgan konsol template bu tushundinglarmi dotnet corda ishlaymiz a biz shuning uchun nima deydi pastda heshteglar bilan ko'rsatib qo'ygan c shar linux masalan macos windows konsol masalan pastdaginda net framework ekan sshar windows konsol ko'rgan bo'lsangiz uchta operatsion tizimdan bittasi turibdi xolos bu oже eskirgan narsa to'g'rimi demak biz net core bilan yozamiz bu narsa emas bu bilan yozamiz dot net core bilan shablon tanladim nextni bosaman keyingi bosgan paytimda endi mendan so'rayapti o'zingni proyektingni konfiguratsiya qilgan qil degan bo'lim ekan bu console application mana buni kichaytirib qo'yib gapiray o'zim ham ko'rinib turay hop console application mm, console application mana bu yerda loyihani nomi turar ekan loyihani nomi nima edi masalan a, my konsole app meni konsol ilovam masalan keyin location a, bu proyektni qayerga yaratay deyapti standart shu manzilda turadi o'sha user namimizni ichidagi dege, source degan papkani ichida de, repost degan papka bor uni ichida joylashadi proyektlar odatiy holatda endi buni biz masalan o'zgartirishimiz mumkin kelinglar Uh, manzilni o'zgartiraman d diskka kiraman e diskga kiraman uh, e diskka kirib projects masalan o'zim projekt ah, my projects my projects c sharp s hmm, sharp ichiga uh, o'sha papkada turadi deymiz select ye ichida ye disni ichida my projects degan papka uni ichida uh, c sharp degan papka o'shani ichida shu direktoriyada joylashadi biz yaratgan proyektlar endi solution name solution name bu yerda to'xtalaman name nima o bu narsa shunaqa narsaki ha, qaranglar Xo'p, aytaylik bizga bitta zakazchi keldi zakaz keldi-da, menga xullas bitta nimani telegramga o'xshagan dastur yoki do'konimga savdo sotiq dasturi kerak desa savdo sotiq dasturi kerak desa demak ular menga shuni nimasini qilib ber dasturini qilib ber deydi endi qaranglar u dastur u dastur bir nechta loyihalarni o'zini ichiga olishi mumkinda ya'ni bir nechta proyektlarni o'zini ichiga olishi mumkin o'zi общий bitta muammo turibdi o'rtada muammo nima bitta nimani magazinni o'sha dasturni ishlab chiqish turibdi endi uni ichida qanaqa dasturlar bo'ladi uni ichida bitta desktop dastur bo'ladi kompyuterga anavi kirganingizda qr kod bilan o'tkazadigan и keyin mobilniy dasturi bo'ladi to'g'rimi anavi kartochkasiga kirib bir narsalar qilsa bo'ladiku xullas kartochkadan onlayn uydan turib ham мобильныйdan turib ham зakaz beradi to'g'rimi keyin telegram bot orqali qiladi masalan uchta bo'ldimi keyin uni becendi bor уже to'rtta proyekt bo'lyapti qaranglar bitta problema to'rtta proyekt so'rayapti bizdan bitta muammo shuki to'rtta proyekt bo'ladi bitta muammoda endi qaranglar endi muammoni yechim qilishimiz kerakda biz tushunyapsizmi unga bitta proyekt emas biz yechim qilib berishimiz kerak bu yechimimiz bir nechta loyihalarni o'zini ichiga olishi mumkin balkim bir nechta balkim yuzta tushundingizmi hozir ko'p dasturchilar bilishadi shunchaki bunisiga tegmaydida proyekt nomini yozadi nextni bosib davom ettirib ketaveradida chunki mana bu yozsanglar pastdagi salutionni name ham bir xil bo'lib ketyapti shu bilan aksariyat holatlarda odatiy holatda bitta proyekt sozdat qilinadi to'g'rimi bitta proyekt sozdat qilingan paytda xullas yozsangiz o'sha solutionni yechimi ham bitta chunki bitta proyekt talab qilinyapti deb ketaveradida lekin bizni yechimimiz masalan aytaylik nima bo'lishi mumkin onlayn onlayn shop to'g'rimi onlayn shop degan yechim оhий endi onlayn shopni мобильный bo'ladi dekstopi bo'ladi vebi bo'ladi telegram boti bo'ladi endi qaranglar biz bu yerga proyektni nomi nima bo'ladi endi birinchi proyektni nomi sbor yechim onlayn shop yechimni yechim bir nechta loyihalarni o'zini ichiga oladi demak online shop точка nima bo'ladi onlayne shop, e, şey. shop tochka aytaylik uh, birinchi nimasini qilamiz destopni qilamiz to'g'rimi onlayne shop tochka destop proyektni nomi bu tushundinglarmi shunaqa qilib sozdatь qilamiz shunaqa qilib sozat qilamiz hop hozirchalik bitta proyekt bilan ishlab ko'ramiz oж kattaroq proyektlarga o'tganda shunga qarab создать qilamiz tushundinglarmi hozirchalik mayli mana bir xil bo'laversin yoki shu bo'yicha ketadi bo'ladimi qaranglar konsol konsol bo'lsin a bo'lmasama solution name yo konsol bo'lmasin my first app deb turaylik my first app deb turamiz hozirchalik solution nominichi my first deb qo'yaman bo'ladimi keyin bu my first proch project deb qo'yaman meni birinchi loyiham mening birinchi uh, my first solution deyman solution mana my first solution endi qaranglar bu nimani bildiradi bu o'sha uh, solution nomini talab qilmaydi bu solution nomini talab qilmaydida sababi o'sha solution bilan yechim bilan loyihani proyektni bitta joyga joylab ketasanmi demoqchi ya'ni bitta proyektni ichida o'sha papkasi bir xil bo'lsinmi demoqchi endi bu bitta loyihaga nisbatan ishlatiladi hozir mayli buni tegmay turamiz demak next bosamiz endi qaranglar framework target framework so'rayapti qaysi framework bilan qaysi dotnetning qaysi implementatsiyasida qilasan deyapti tushundinglarmi dotnetni qaysi framework orqali qilasan net besh bilanmi net framework bilanmi dotnet cor net olti deyapti bizda qaysi ustanovkа qilingandi faqat ikkita bor edi net besh bilan net olti bor edi to'g'rimi net besh bilan aat qilaman deyman sababi dotnet oltini ko'rdinglar bir qatorli kod bo'lib qoldi hozir ozgina uh, dangasa qilib qo'yadi bizni shuning uchun net besh bilan boshlaymiz dot net besh creat ana <coughs> mana bizni visual studiomiz razmen o'zgartiryapman hop mana bizni visual studio o'tgan darsda aytgundim mana bu projekt degan qism bo'lardi ochsanglar bitta turuvdi mana endi ko'p bo'lib qoldi ya'ni proyektga qarab turib hosil bo'ldi tushundinglar a endi qaranglar ho'p birinchi nima bilan tanishtiraylk xni yopamiz bu bilasizlar solution explorer ya'ni solution yechimni ko'rsatib beradigan explorer ya'ni bizda anavi zakazchi nima so'ravdi yechim so'ragan bizdan xolos to'g'rimi loyiha loyiha emas yechim so'ragan mana shu muammoni hal qilish kerak mobilniy kerak menga desktop kerak общий bitta muammo endi bizga bunga bitta muammoga bitta yechim qilamiz va u yechimimizni nomi mana solutionni tarjimasi yechim deganida yechimni nomi my first project my first project bo'lib solution anavi nima edi pastdagi птichkani bosdiku pastdagi птичканы bosgan paytimizda mana shu narsa sodir bo'ldi tushundinglarmi pastdagi pтичhкani ham bosganimizda menimcha bir xil bo'lib qoldi ikkalasi mana bu tepadagi my first a, solution bo'lishi kerakda bu va aytyapmi mana bitta proyekt bor ichida deyapti my first proch mana projekt bu bitta proyekt yana bitta projekt qo'shmoqchi bo'lsak nima bo'ladi mana shu yechimimni o'ng tarafini bosaman mishkani qilaman yangi proyekt mana ya'ni xuddi shu forma qanaqa templatda quriladi keyingisi mana front endini qilamiz to'g'rimi yoki endini qilamiz yana sozdat qilib ketaverasiz qilib ikkita uchta proyekt bo'lib tushaveradi shu yerga demak birinchi proyektimiz my first project hozirchalik polniy qirqta dars my first project bilan uh, ishlaymiz my first project mana o'zi bitta proyekt taniyapti my first project oh, mana qo'rqib ketmanglar my first project hop uh, my first project ichida endi tepadagi kontrol bilan tanishtiramanmi? Uh, bu yerda loyiha ikki xil holatda bo'ladi Debug holatida bo'ladi и release holatida bo'ladi Debug holatida degani bu razrabotka holatida agar biz loyihamizni endi qilayotgan bo'lsak hozir ham jarayonda bo'lsa hali bitmagan bo'lsa debug holatida ishlatamiz osha loyiha bitgan paytda buni release ga olib release ga olib keyin run beramiz ya'ni уже reliz degani уже foydalanishga chiqarish deganida tushundinglarmi shunaqa ikki xil holati bor va buni hozirchalik uh, bizga qiziq emas keyin bu narsalarni ko'ramiz keyingisi protsessorga qaysi protsessorlarga o'ttiz ikkitalik oltmish to'rt razryadli bo'ladiyu sakson olti shu yerdan tanlaymiz va yerde, xaman, uh, bu yerda hamma любой прrosessorga ketaveradi deyapti shu turibdikan bu yerda настройкаdan ochib tanlasak bo'ladi demak Uh, ikki xil holatda uh, ram berish ekan buni hozir farqlarini hozir tushuntira olmayman keyingi darslarda tushunamiz bu narsani demak qaranglar o'ng tarafda solution explorer formasi uh, demak bizni de proyektimiz qaranglar proyektni ochsam proyektni ochsam ikkita narsa bor ekan ichida de. birinchisi dependencies ikkinchisi program tochka cs dependensis nima de dependenciesni de ichida de, asosan <coughs> Depend ichida asosan biz dasturimizda foydalanadigan kutubxonalar ya'ni resurslar deylik ya, kutubxonalar paketlar onlayn onlayn o'rnatgan paketlarimiz va o'sha şey, frameworkimizni yani mana dotnet beshda ishlatyapmizmi dotnet beshda kerakli narsalari kerakli fayllari kerakli qismlari shu yerda joylashadida bizga kerakli nima deydi anavi klass libraryda foydalanamizku dotnet beshta ichida sllar bor yoki klass library bor o'sha klass librariyda kerakli narsa joylarini biz programs chaqirgan bo'lishimiz mumkin va Bo o'sha chaqirgan narsalarimiz dependencies ichida de joylashadi endi program cs program cs mana bu o'sha kod deylik asosiy biz yozadigan kod kod fayli bu c shar fayli cs mana hop endi qaranglar proyektini o'ng tarafiga bosaman o'ng tarafiga bosaman open folder in file explorer uh, file explorer ochaman ya'ni proyektim turgan joyni ochib oldim mana va uh, bu joyda nima bor ekan qarasanglar mana sshar ichida my first project degan uh, proyekt ochildi va bu uh, yerda my first project degan seana fayl turibdi ya'ni solution fayl bu ya'ni biz asosan shuni ishga tushiramiz keyingi safar ham visual studiyadan chiqib ketgan paytimizda tochka sm faylni bossak o'sha visual studio bilan loyihani ochib beradi yechimni ochib beradi yechim bitta proyektdan tashkil topgan ekan xolos hozir ya'ni bir nechta işte papkalar bo'lishi mumkin har xil nomli proyektlar bo'lishi mumkin bu yerda tushundinglara <coughs> projekt, mana bu yerda o'sha proyekt birinchi proyektimizni kerakli danniylari turibdi tochka vs fayli bu sскрытый fayl sizlarga ko'r ko'rinmaydi ham agar ko'rinishini yoqsanglar ko'rinishi mumkin mana qiraroq turibdi buni ichida o'sha aynan shu loyihamiz uchun visual studio nimalar bergan visual studio bilan sozlamalari bor visual studio o'zini ad o'sha dastur uchun sozlangan joylarinii mana shu vs ichida saqlaydi tushundinglarmi vs ichida saqlaydi endi my first firstap ichida to'rtta narsa bor ekan nimaga bizga bu yerda ikkitasini chiqaryapti xolos endi bu yerda bin bilan objekt degani asosan bu mana binni ichida o'sha biz ran qilgan dasturimiz nima deydi o'sha dasturimizni qurgan bo'lsak binary degani bu dasturni qurganimizdan keyin natijasi bu yerga saqlanadi de de debakni ichiga tushadi ya'ni hali pustoy hech narsa yo'q hali tushundinglarmi hmbor am ekan mana hech narsa yo'q buni o'sha ran berganimizdan keyin ko'rinadi o'sha an jarayon sodir bo'ladi keyin o'sha ran qilib undan bunga otib bir narsalar qilardiyu uni tushuntirib beraman bu o'sha proyektimizni qurilgan va keraklik narsalar o'sha loyihani hozir ikkir ikirgacha er iki er iki er ochib yubormayman buni my first project cs proch degan fayl bor ekan o'sha csharp project degan ya'ni csharp proyect fayli bu o'sha uh, bu source fiyl bu shunchaki tushundingizmi bu kodni fayli shunchaki bir nechta işte bo'lishi mumkin bunaqa cs fayllar va bitta cs proc fayl bo'ladi bu c sharp proyect fayl men asosiy o'sha loyihani asosiy fayli shu bo'ladi lekin asosiy kod fayli shu bo'ladi men birinchi ishga tushiradigan narsam shu papkga kirib buni ishga tushirishim kerak bo'ladi agar solution qilmasak tochka sl fayl bo'lmasa tushundinglara mana shu ss prochni ochadigan bo'lsam proyekt uchun kerakli detallar shu yerda joylashgan bo'ladi va shu hammasini chaqirib ishlatib beradi hozir bu turib tursin pastda mana bu yerda ss proch faylni qayerdan ko'rsak bo'ladi mana bu yerda ss proch yo'q a my first proch degani o'sha proyektimiz iz ikkita bossak ustiga ss proch fayl chiqadi mana my first project cs proch project xullas uh, microsoft dotnet stk mana mana shuni ustiga qurilgan ekan proyekt qaranglar chiqish tipi exe ya'ni assembly tipi bor ediyu exe yoki dll formatida uh, saqlab qo'yardi ana kompilyator anavii tiliga o'girardiyu comman commond uh, common intermediate language tiliga sielga o'girganda o'sha sielda shu uh, formatda saqlanadi target framwork dotnet beshu ekan ya'ni foydalanayotgan frameworkimiz va hokazo endi qanaqadir loyihamizga papka ochsak loyihamiz ichiga yoki loyihamizga kutubxonalar qo'shsak loyihamizga har xil onlayn paketlar o'rnatsak hammasi shu yerda sarflanadi Tushundingizmi? sarflanadi nomlari yani mana bu yerda buni bu nomli paket o'rnatildi va bu paket mana bu joyda joylashgan deb Mana ichiga tushadi o'zi lekin ism familiya ro'yxatlar shu yerga ro'yxatga olinadi Tushundingizmi? endi bu mana ss proch fiyl ss proch fiyle s sharp bu C# sharp qanaqa sharp bu o'sha o'zimiz dasturlash tili xullas hamma dasturlash tilini o'zini bir logikasi strategiyasi bor ну umumiy asnovasi bi hammada bir xil lekin qanaqa bo'ladi birinchi birinchi qaranglar hamma dasturlash yuqori qismda ketma ketlik bilan bajariladi to'g'rimi birinchi kerakli kutubxona chaqiriladi ya'ni o'sha qaysidir ishni boshlasangiz qaysidir ishni boshlasangiz o'sha ishingizga kerakli qurollarni chaqirib olasiz masalan yer chopmoqchi bo'lsangiz ketmoningizni olib olasiz yoki yani, anavi nimani an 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 tesha mix to'g'rimi o'zizni ishingizga mos o'zizni qurollaringizni olib olasizda ya'ni biz o'sha dasturimizga dasturimizga foydalanishimiz kerak bo'ladigan joylarida kerakli masalan aytaylik matematik kutubxonalar bilan <laughs> ishlashimiz mumkin to'g'rimi yoki vaqt bilan ishlashimiz mumkin vaqt sanalar bilan yoki fayllar bilan ishlashimiz mumkin shu joyda anai nimani chaqiramiz tepadan chaqiramiz tushundinglarmi kerakli qismlarda anai dotnetni ikkita qanoti bor edi klass librariyni ichida nima faylar bilan ishlash bir narsalar bo'lardi to'g'rimi tayyor shu fayllar bilan ishlashdigan joylarni bitta bitta tepada chaqirib olamiz shundan olib beradida tushundinglarmi uzing deb turib foydalanish işte deb chaqirib olsak tepada shu narsalardan foydalanaman deb turib aytib qo'ysak va o'sha foydalanyapti deb turib u joylarni oladida e, anavi o'zini ichiga joylab joylab ketadi tushundingizmi chunki biz u yerdan foydalandik foydalangan joylarimizni o'zimizni proyektimizga to'plab ketadi ya'na dotnet ichidagi klas ko'chiradi bu yerga solib solib nima nima kerak deydi o'sha joyga to'plab boradi proyektimiz shunga qarab shakllanadi keyino demak birinchi demak kutubxonalar chaqirilar ekan hozircha kutubxona deylik bu narsani name space o'zi aslida bu sizlar c plus plyusda ishlagan bo'lsanglar qaysir dasturlashda ishlagan bo'lsanglar shunaqa bo'ladi endi aytaylik birinchi yani mana system nomli qurolni chaqirib olyapti hozir bular hali name spacelar nimaligini keyinroq o'tamizda shunda aniq ma'nosini tushunib olasizlar hozirchalik mana system degani chaqiramiz ekan nima uchun system man ishlatayotgan kalit so'zlarimiz system degani ichida joylashgan agar systemni o'chirib yuborsam <laughs> buni tanimay qoladi tushundingizmi shunaqa deb tushuninglar <laughs> iltimos hozir <laughs> ho'p endi qaranglar <laughs> undan keyin nima ketyapti name space deyapti my first project degan nomlar fazosi ekan bu my first project degan nomlar fazosida o'sha nomni ichida Iı, biz bitta ishni işte boshlayapmiz hozirchalik bularga klasslarga bu tepadagi narsalarga e'tibor bermaysizlar shunchaki mana bu ichida main main degan narsa boru hozir funksiya desam ham bilmasligingl mumkin shu narsani ichida right line deb boshlaysizlar sizlar shuni ichida gaplashamiz hozir tashqariga umuman e'tibor bermanglar bu narsalarni qiynanib qolasizlar tushundinglara qiyinroq shuning uchun hozir mainni ichida ishlab turamiz mainni ichida nima bu o'zi nimalar qilyapti shu narsalarni ishlab ko'ramiz i mana masalan konsole rat line hello world debda o'sha masalan hello worldni o'zgartiramiz nimaga deb so'radim katta kattai bo'lib qoldi bitta controlsi saqladim saqlash ham shart emas o'zi keyin konsol teparog'iga yozaylik yana bitta tochka rayt line bu birinchi konsol deb qo'yamiz prosta boshqa gap kelmaydi. mana projektni ran qilaman o'zimizni loyihamizni ran qilamiz my first project ishga tushiraman ishga i̇ş tushdi işte. bu birinchi konsol nima gap ko'rdinglarmi ikkita dasturni yani, ishga tushirib berdi Ana cmd bilan ishga tushirib berdi mana bu birinchi konsol nima gap ko'rdinglarmi dasturimiz ishga tushdi ishga tushdida demak meinni ichida nima yozsak shu narsa sodir bo'lar ekan meini ichidagi narsalar bu shuning uchun ham nomidan bilinib turibdi asosiy degani bu asosiy funksiyamiz nima bajarsak shuni ichida qilamiz bu narsalarni sekin darslar mobaynida i ha deb tushunib olasizlar o'zinglar hozircha bu narsalar sizlarga begona bo'lib tursin faqat maini ichiga qaranglar bo'ldi tepalarga qaramanglar tushundinglar shunaqa bo'lishligi kerak bo'ladi <laughs> hop shunaqa endi qaranglar hozir ran qildima bitta ran qilgan paytimdagi papkada nimalar sodir bo'ldi ko'ramiz mana bu proyektimiz ichida binni ichiga kiramiz binni ichida debag debag qilib ishlatdikku to'g'rimi relez kelganda reli bo'lardi debak proyekti ochamiz net besh bilan bo'lgan ekan ochsak mana bu yerda fayllar to'planib ketibdi qanaqa fayllar bu desa mana bizda de asosiy ikkita fayl my first project my first app Yeah, my first project dll turibdi bu exe tushundinglarmi bu assembly fiyle mana bu ikkalasi ham smle fayl o'zi bu ran uh, run qilib beradigan fayl o'sha nima edi clr bor uh, ediyu nima bo'lardi hozir mana run qilgan paytimizda c sharp kompilyatori c sharp kompilyatori nimani topdi uh, nimaga o'girdi comment intermeted languagega silga o'girdi va uni my first project tochka dala qilib saqlab qo'ydi va o'sha saqlab qo'yganini Uh, clr ishga uh, tushirdida ishga tushirganini my first app deb saqladi mana bu joyda my first app endi xohlagan paytimizga ishga tushirsak ishlayveradi mana просто ko'rinmay qolyapti uh, keyinchalik o'rganamiz bu narsani ushlab qolishni o'sha bu dasturni do'stingizga tashlab uh, bersangiz ham ishlayveradi shu narsa ekranga chiqib turaveradi bu o'sha ishga tushib beradigan dastur bu shunchaki uh, keyin demak <coughs> bu bizna dastur hmm. va hokazo shunaqa demak menimcha ozgina bir kirib ichiga ge, ozgina ko'nikib olgan bo'lsak hmm. a yana bitta narsa bu yerda nima narsa bor bir komment degan narsa bor bilasizlar komment degani bu sharh degani qanaqadir sharh yozib ketsak bo'ladi har bitta satrdan oldin mana bu yerdan oldin ikkita drop bilan ikkita drop bilan nimadir nimadirda endi yozib qo'ydim buni ham enter tashlab qo'ydim ajrab qoldi bunga ham bitta nimadir yozib qe'yaman nima gap deb yozyapman masalanda sharh yozib ketasiz qanaqa o kod yozayotgan bo'lsangiz o'shanga masalan sizdan keyingi dasturchi kelib ham haligi tushunishlik uchun bu yerda nima qilgan ekan desa yerda sharh yozib ketsangiz bo'laveradi endi bu yerda ran qilsangiz kompilyator anaqa qiladi nima deydi buni compayle qilmasdan o'tib ketadi buni tanimasdan o'tib ketadi bir chekkadan kodlarni oladiyu shu paytda mana bu kommentlarga umuman tegmasdan o'tib ketadi ishga tushirsak hech narsaga ta'sir qilmaydi bu komment degan narsaga ham urg'u berib ketdim va bu kommentni o'chirishlik uchun ikkita dropni o'chirib yuborasiz yo bo'lmasam buni o'chiribborasiz komment mana ko'rdinglarmi hop dars tushunarli bo'lgan bo'lsa sog' bo'linglar salomat bo'linglar uh higher